Assalomu alaykum hammaga. Mana Yunusobod 14-kvartal dorixonali 3-etaj, 5-etajli orientir Bahodir oshyosi. Konstantin lustralar qoladi. Polda shipon, eng qimmat shiponni anaqadan qilingan mebelga qiladiganda Rasulovskiy shila lustralar mushi aboy mana. Yaxshi, sostanasi yaxshi. Konstantin ham qoladi. Narxi $63,000. Eshuli. Qo'shnilar ham juda ham yaxshi. Ko'ringlar. Bu yoz spanli. Jali o'zi hammasi qoladi. Ko'rib o'tgan narsalar bu Netski prixoshka. Bu kladovkasi. Kladovkasi. Bu hojatxonasi. Bu vannasi. Hemen koşuyla bakın. Oşukunası bu. Kuhunlisi. Arintir Bahodir oşuyası. Arka, anakası. 14. kvartal. Torhone 3. etaj, 5. etaj geldi. Bu udvoyni zalli. Uşancı 90 kvadratli. Zalli. İki tali bu gene için torhone kısaplı. Hatta honeleri. Ben de korosili. Bitti. Gitti. Hozir aytaman. Bu zali ikkitali bo'lgani uchun ko'pchilik to'rt xona hisoblanadi. 90 kvadratli bo'lgani uchun. Remonti ham yaxshi. Narxi ham yaxshi. Kvartal 14-chi kvartal. Murojaatlar uchun 94 694 06 84. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Propiskada hech kim yo'q o'zimizdan uyimizda. Сразу kalit beramiz. Faqat iltimos ipotekaga bera olmaymiz. Ko'pchilik ipotekaga so'rashadi, ipotekaga bera olmaymiz, chunki narxi kam yozilganda, shuning uchun ipotekaga bera olmaymiz, naqdga sotamiz. Rahmat hammalarga, salomat bo'linglar. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va tega shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga sizning videoingizni reklama sifatida joylaymiz. Va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.